Qarangda, bu odamlar hamchi hech ham rozi bo'lmaydida, bu odamzodchi. Men bularga mayda odamni ko'paytirayman deb, bitta asakalik aka arzon ekan bozoringlar, uka, deb o'zi kameraga gapirib berdi. Begona odam, men вообще tanimayman u odamni, menga qizig'i ham yo'q u. Endi qo'pol bo'lib ketadi gapirsam, dashi odamni olmang deyapti, odamni olmang deyapti. Yuraveradida mana shunaqa qilib, mana odamni ko'paytiringlar. Ana yerda bir ikki akalar aytyapti, shanba bozorida ham gapiring deyapti, ko'rsating, shanba qo'y bozor, mol bozori ko'paysin deyapti. Bu kadrlar qaranglar, mana yerda kaptarlar ham bor ekan. Bu ko'ryapsizlarmi kaptarni? Kim ko'rdi, kim ko'rdi oq kabutarlar? Indu deysizmi, mana hammasidan bor ekan. Mana dorilar bor sotadigan mana yerda. Короче, muzlagan deydi-yu. Ha, mana shu bizni shanba bozor bo'ladi. Короче. Kelaverasizlar, arzon. Arzon, boshqa bozorlardan ko'ra arzon, xudo xohlasa. Inshaalloh kelaverasizlar, akalar.